Nimaga lyon faqat yozda kiyiladi? Chunki lyon yengil va nafas oladigan material bo'lib, yoz uchun juda mos keladi. Va lyon matosidan ko'ylaklar, shim va bo'lishi mumkin kostyumni ham tikishadi. Bu mayli, men ham lyon kiygim keladi, lekin odam kiygandan keyin ustida g'ijim ko'rinadi-da. Buni boshqalar mayli bilishadi. Va ko'pchilik lyon kiyimlar g'ijim bo'lishini yoqtirmaydi. Lekin senga bir narsani tushuntirishim kerak. Lyon kiyimlarning g'ijim bo'lishi u boshqa kiyimlarning g'ijim bo'lishiga qaraganda xuddi bir ikkita har xil holat desa ham bo'ladi. Lyon kiyimlarning g'ijim bo'lishi u mato uchun u xos narsa. Har bir tarafdan unga o'ziga xos chiroy berib turadi desa ham bo'ladi. Va shu uchun ham sen bu narsalarga ahamiyat bermasliging kerak. Chunki bu normal, odatiy holat. Ammo agar shunga ham ko'nmasang, unda men senga aralash matolarga e'tibor berishingni maslahat beraman. Bu paxta bilan lyon yokida ba'zida shers bilan aralashgan lyon ham bo'lishi mumkin. Va ba'zi holatlarda ichiga qanaqadir miqdorda ipa ham qo'shishadi. Sostavida boshqa material bo'lgani ham sababli unaqa kiyimlar kamroq g'ijim bo'ladi va shu bilan birga o'zining yengilligini va qulayligini ham yo'qotmaydi.